Atrofdagi bir aka yig'layapti-da. Nima yig'layapsiz desam, Xudo menga oxirgisini qiz berdi deydi. 5-chi qizim ham qiz bo'ldi, farzandim ham. Menga qiz kerak emas deb ayolimni shu ko'ndirdim. Birovga bersak ertaga nima bo'lmasin, u o'zimizni tanishtirib, ostanovkaga olib chiqib, qornini to'yg'azib bering, ustuvoshlarini bering, bilagiga ismini yozib bering, ostanovkaga qo'yib qo'yaman. Olib ketib, boqib katta qilsa o'shaniki bo'lib ketaversin. Savob bo'ladi. Xotinim ham ilojsiz xo'p dedi. Olib chiqib qornini to'yg'azib, ustuvoshchalarini sumkaga solib, bilagiga ismini yozib qo'yib qo'ydim. Qorni to'qligi uchun, juda ham beg'am bo'lganligi uchun ovoz chiqarmadi. O bir asrga yaqin yana uyga olib kirib ketdim dedi. Ertasiga yana ham shunaqa qildik. Hech kim olmadi, yana uyga olib kirib ketdi. Indinisiga ham 3-kuni ham olib kirgan, olib chiqib, olib kirib, endi o'zimniki ekan. Hech kimga endi bermayman, boqamiz deb boqdik deydi. Xudo o'g'il berdi dedi. 6-chisi Xudoning qudrati bilan erkalatib, erkalatib 3 yoshidan o'g'irlikni boshladi deydi. Biz uni endi yoshlik, sho'xlik debmiz deydi, hali erkalik debmiz. Qo'ni qo'shnikidan narsa ko'tarib chiqadigan bo'ldi. 1-sinfga borganda maktabni yonida qurut sotayotganda yarim qop qurutini ko'tarib kelibdi deydi. Uyimizni deydi ruchka bosib ketadi deydi. Sinfdoshlarini ruchkasi bormi, qalami bormi, o'chirg'ichi bormi, o'g'irlab keladi deydi. Shunaqa o'g'ri bola bo'ldi deydi. Qarang, shunaqa ham o'g'ri bola bo'ldi deydi. Oxiri maktabni bitirar bitirmas detkalonnaga ketdi deydi. Detkalonnaga ketdi. Biz katta opalarni chiqarishni boshladik. Ayolim o'lib qoldi. Detkalonnadan xabar keldiki, bittasini pichoqlab qo'yganligi uchun qamoqqa o'tib ketdi endi. 3 yil o'tgandan keyin oxirgi kichkina qizimdan oldingisini turmushga bergan paytimizda bir hafta o'tib xabar keldiki, o'g'lingiz qumorda uyingizni yutqizib qo'ydi. Qamoqxonada qumorda uyingizni yutqizib qo'ydi. Uyni bo'shatmasalaring hammalaringni o'ldiramiz. Qizim ikkovimiz qoldik deydi. Hali tashab ko'chaga olib chiqib tashab kelgan qizim bilan qoldik deydi. Qizim bilan qoldik dedi. Uyimizni o'tib ketdi qumorga deydi. Qizim bo'lsa yig'laydiki, dada xafa bo'lmay turing, men sizga uy olib beraman. Chevarxonamni bir chekkasida yashab turaylik deb, chevarxonasida yashab turib, kottej oldik deydi. Umraga jo'natdi. Umradan kelgandan keyin Spark olib berdi. Uy oldik.